Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Dono xalqimizda bir naql bor edi. Kasallikni berkitsang, istamasa oshkor qiladi degan. Bugun zamonaviy axborot texnologiyalari shiddat bilan rivojlanib borayotgan bir davrda bu naqlni biroz o'zgartirib, ma'lumotni berkitsang, tarmoqlarni oshkor qiladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Xabaringiz bor, Xorazmda farzandlikka olingan qizlarni Adliya boshqarmasi boshlig'i hamda Favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimi 10 oy davomida zo'rlab kelingan haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarga yoyilandi. Dastavval Facebookda anonim akkauntlar tomonidan, undan keyin esa rasmiy sahifalarda tasdiqlangan xabar bo'lib chiqdi. Xo'sh, bu xabar qanchalik haqiqat? Keling birgalikda mavzuga oydinlik kiritamiz. Sizlar bilan Shermuhammad Dehqonov. Xorazmda Adliya boshqarmasi boshlig'i hamda Favqulodda vaziyatlar bo'lim boshlig'i 10 oy davomida mehribonlik uy tarbiyalanuvchilar bilan jinsiy aloqada bo'lib kelganligi to'g'risida xabar tarqaldi. Adliya vazirligi jamoatchilik bilan aloqalar bo'limi mazkur holatga rasmiy munosabat bildirdi. Qayd etilishicha, Adliya vazirligi tizimida ishlayotgan xodimlarning, xususan rahbarlarning davlat xizmatchisi obro'siga putur yetkazishi mumkin bo'lgan har qanday xatti-harakat sodir etishdan tiyilishi, ularni jamiyatda o'rnatilgan axloq normalariga rioya qilish yuzasidan muntazam choralar ko'rib boriladi. Shu bilan birga ko'p ming sonli xodimlarning har birini ishdan tashqari vaqtda odob-axloq qoidalariga rioya etilishi nazorat qilish imkoniyati cheklangan. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan xabarda qayd etilgan vazirlik hududiy boshqarmasi rahbarining na qonunlarga, na axloq va qadriyatlarga mos kelmaydigan harakatlari bizni chuqur larzaga soldi. Ushbu jinoiy harakat haqida bizga ma'lum bo'lgan vaqtdayoq u lavozimdan ozod etilgan. Unga nisbatan tegishli sud hukmi chiqarilib, jinoiy javobgarlikka tortilgan, deyiladi munosabatda. Qonunchilikka ko'ra sudlar o'z faoliyatini davlat organlari va tashkilotlari mansabdor shaxslardan mustaqil ravishda olib boradi. O'z hukm qarorlarini mustaqil ravishda chiqaradi. Shu sababli Adliya vazirligi sobiq xodimiga nisbatan sud hukmini sharhlash vakolatiga ega emas, deya matn tugatiladi. Prezident administratsiyasi shoba mudiri Saida Mirziyoyeva holat yuzasidan munosabat bildirdi. Qayd etildi. Xorazmda yuz bergan fojia jamiyatda keskin muhokamalarga sabab bo'ldi. Bu holat qonunchiligimizda jiddiy muammolar borligi va ushbu boshliqdan jirkan shaxslar foydalanib qolayotganligini ko'rsatmoqda. Voqea ishtirokchilari orasida huquq idorasi vakillari ham borligi esa nihoyatda xavotirlidir. Bosh prokuraturadan mazkur holatga alohida e'tibor qaratib, sinchiklab o'rganishni va huquqiy baho berishni so'rayman. Biz mavjud qonunchilikni qayta ko'rib chiqib, takomillashtirish, oilaviy zo'ravonlik bo'yicha qonunni qabul qilinishini tezlashtirishimiz zarur. Mazkur qonun loyihasi ayollar va bolalar huquqlari, erkinliklari va qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilishni kuchaytirishga qaratilgan, deb yozadi. Voqea yuzasidan munosabat olish maqsadida Oliy Majlisning inson huquqlari bo'yicha vakili bolalar ombudsmani Aliya Tuygunova Yunusovaga telefon qilib, quyidagi munosabatni oldik. Assalomu alaykum. Ahvolingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Da, rahmat. Sog'oman. Uzr, bezovta qildim ulug'oylarda. Da, rahmat. Aliya Tuygunovna, Effektuz muxbiri Shermuhammadman, taniysiz. Da. Bloger, bugungi holat bo'yicha sizdan munosabat olsak, aholiga o'zingiz gapirsangiz yaxshimidi deb bir munosabat olmoqchi bo'layotgandik-da. Mehribonlik uyda qizlar masalasi. Za ofitsialni munosabat beraman. Ofitsialni? Da, ofitsialni nima deydi? Bizam pressslujbamiz bor, ofitsialni munosabat o'zimiz bildiramiz. Bu nima deydi? Hozir nima deydi? Chiqish kerak. Xabarim bor, endi bugun hamma joyda shov-shuv bo'lib ketdi. Kech payt YouTube ga qo'ymoqchi edik. Ruxsat bersangiz, xohlasangiz audio zapis orqali bu qizlar taqdiri bo'yicha savol bor. Keyin bu holat qachon bo'lgani? Ko'plar aytayapti, eski yilda sodir bo'lgan, 2021-da, 2020-da deb. Mana hozir nima deydi menda? Hozir mana kecha nima deydi? Bugunda Facebook'da chiqdi. Mhm. Biz hozir material to'playapmiz, o'rganyapmiz. Ayol tomonda hozir qanaqa turdim deydi, men izoh bera olmayman, chunki men materiallarni как юрист я должна изучить все материалы, чтобы дать конкретно, на которых изох прошу. Пока у меня что-то документы есть, буду орган ясно, тапшыр берди. Ondan keyin bizdan vadiy izoh berishimiz kerak bo'ladi. Ha, demak, sizda hali bu masala bo'yicha hech qanday ma'lumot yo'q. Yo'q, hozir nima dedi? Endi ma'lumot baribir chiqyapti-ku o'sha yerda. Ijtimoiy tarmoqlarda biz tapshiriq berdik. Biz hozir ofitsial ma'lumot olishimiz kerak. Mana ofitsial ma'lumot olganimizdan keyin mana bizdan nima deydi. Tushunarlik. Aliya Tuygunovna, rahmat. Rahmat, mayli. Sizga rahmat, charchamang. Xabaringiz bor, Toshkent shahridagi 21 sonli mehribonlik uyida mehribonlik uy tarbiyalanuvchilari
miting qilib, tarbiyachiga kirishini istamagan. Mana shuni ortidan 21-sonli mehribonlik uyi yopildi va uning sobiq direktori Umida Ilhomova Mamatova bilan biz bog'lanishga urindik hamda voqea yuzasidan ekspert sifatida opaning fikrlari bilan tanishdik. Opaning fikrlarida biroz jon bor. Marhamat, tinglashingiz mumkin. Alo. Alo. Umida Ilhomova, assalomu alaykum. Uzr bezovta qildim. Mana assalomu alaykum. Ahvol yaxshimi? Charchamayapsizmi? Sog'omisiz? Rahmat, xudoga shukr. Ilhom, mana bir xabar bo'yicha sizga fikringizni olmoqchi edim. Ekspert sifatida siz sobiq direktorsiz, mehribonlik uyi direktori, bir xabaringiz bo'ldimi? Bugun Xorazmdagi qizlarning ayanchli taqdiri bo'yicha bir o'qidingizmi ijtimoiy tarmoqlarda? O'qidim, eshitdim. Juda ham ayanchli xabar. Nima deyishimni ham bilmayman. Bu masalada nima deyishimni bilmaganda bilaman. Bu narsa kutilgan narsa edi. Men sizga to'g'risini aytsam, chunki bizlarda sal shashqaloqlik bilan bolalar oilaviy mehribonlik uylariga tarqatilgan edi. Bu narsani men oldindan hammasiga ogohlantirib aytganman ham, ogohlantirganman ham, bolalarni duch kelgan odamga berishimiz mumkin emas. Oilaviy mehribonlik uyi u bizlarni jamiyatimizda yangi kirgan narsa edi. Unga birinchi kadrlarni bizlar tayyorlashimiz kerak edi. Tayyorlamagan kadrlarga bolalarni bizlar qaydi kelajakda taqdirini bir o'ylamasin derdik. Ha, siz bitta qanday siz aybdor o'zingizni his qilyapsiz? Xo'p, siz berdingiz yo sizga yo'l qo'ymadimi qonun berishga? Men bilishimcha ota-onalar 3 oylik kursda o'qitilish kerak edi, yosh oshma shoshirlik bilan berildimi oilalarga? 3 oylik kursda o'qitiladigan bolalar patronatdagi oilalarga. Bizlarda odatdagi patronatga nima deydi biologik qarindoshlar olishardi. Hali nima deydi oilaviy sharoit sal qiyinroq bo'lgan bolani o'zini hisobidan boqolmaydiganlar patronat oformlangan qilardi. Ну, odatda u biologik qarindoshlik joyi bo'lgan bitta yoki narbat ikkita bolani olardi. Oilaviy mehribonlik uyi degani u umuman boshqa sistema. Oilaviy mehribonlik uyidagi kadrlarni bizlar o'qitadigan hali sistemamiz o'zi yo'q. Chunki umuman begana shu mahalda bu mana shu hozir jinoyat bo'lgan mehribonlik uyi ochilganda 10 tagacha bog'la. 10 ta mehribonlik uyini bog'lasini bir umuman boshqa jamiyatga olish juda ham qiyin narsa. Men bolalarimizni juda ham zo'r hammasini deb aytmayman. Har xil bolalarimiz bor. Chunki bugungi kunda ular ijtimoiy yetimlikdan kelib chiqqan bolalar. Hozirgi kunda men ko'p aytaman shu narsani, urush vaqti emas, bir tabiat vaqti emas. Bu bolalarimiz именно asosial oilaning farzandlari. To'g'ri. Ammo mehribonlik uyining sistemasini ham yaxshi demayman, ammo bugungi kunda hali shu sistema shu bolalarga ozgina bo'lsa ham yordam berayotgan sistema edi. Oilaviyga o'tishimiz kerak edi vaqt soatim bilan. Ammo bugungi kunda hali tayyor emas edik. Shuni fundamentini mana prezidentimiz ham ko'p gapirdi shu narsani. Birinchi bizlar asnovasini qilib, fundamentini qilib u sistemaga o'tishimiz kerak edi. Endi ba'zi bir nima edi, mansabdor shaxslar naqasi bilan tashmashal sharlik bilan o'tib ketdik. Aha, suhbatni qisqacha qilaman. Sizni bir shu holatga ekspert sifatida jalb qilmoqchiligimiz sababi rahmat aytdim. Aytyapsiz o'z fikrlaringizni. Ombudsman degan bizda bir tashkilot bor edi. Bugun men ombudsmanni bir naqasini eshitdimki, uni ham ijtimoiy tarmoqda. Bizlar bu narsadan mana endi xabar topdik. Hozir mana shu narsaga o'rganyapmiz. Meningcha bu juda ham noto'g'ri narsa. Ombudsman, detki ombudsman bizlarga nima kerak bor unda? Bizlarga o'xshab oddiy xalqqa o'xshab bu internetdan xabarni olsa. Bu narsa mana shu jinoyat bir yil oldin bo'lgan narsa. Уже mana sud qarori ham chiqib bo'pti. Sentyabr oyida sentyabr qarori ham chiqib, bu detki ombudsman bu narsadan juda xabari yo'q ekan. Bu qanchalik to'g'ri? Да. Mashina samanga savol berardim shu narsani. Gapingizda jon bor, Umida Ilhomovna. Men ham bog'lanib gaplashganimda ma'lumot to'playotganini o'rganayotganini aytib, vaholanki ombudsmandek tashkilot mana shuncha sud bo'lsa-yu, prokuratura xabardor bo'lsa-yu, bular bexabar qolishi bir qiziqarli hol. To'g'ri.
achinarli holat, juda ham achinarli holat. Bu bilasiz, men bu bolalar bilan ishlaganim uchun bilaman, chunki bularning hammasi o'z psixikasi travmirovaniy. Juda shikastlangan psixika bilan. I yana hozir shu bolalarni ko'zim oldiga keltiryapman. Bular 10 oy davom, bu 10 oy bo'lganmi, undan oldin bo'lganmi, biz hali bilmaymiz oxirigacha. Hmm. So, bularni shu qizlarning holatini men ko'zim oldiga keltirolmayapman daже. To'g'ri aytasiz. Endi meni o'ylantirayotgan savol, bu bolalar qayerda qoldi ekan? Mehribonlik uyiga qaytib keldimikan yoki boshqa joydanmikan degan bir jamoatchilik savoli ham bir. Qizlarda xo'rlangan, zo'rlangan. Qaysi mehribonlik uyiga qaytadi? Mehribonlik uyi xorazmda yopilgan bo'lsa, yana bir qaysidir shunaqa oilaviy mehribonlik uyiga berilgan bo'lsa kerak. Kim garantiya beradiki, sizga u mehribonlik uyida ham xuddi shunaqa holat bo'lmaslikka? To'g'ri aytasiz. Bu mehribonlik uylarini faqat monitoringdan o'rganmagunimizcha, ularga nima dastoyli mutaxassis qo'ymagunimizcha mana shu ahvol bo'ladi. Bu men nima edi, xorijiy o'qitishni izlab qilganimda, bu narsa 60-yil bo'lgan chet elda. Angliya, Finlandiyani tajribasini o'rganganman. Ular ham xuddi mana shu narsani shoshma-shosharlik bilan boshlab, 1 yil ichida ular hammasi taqa-taq yopishgan edi. Bu narsani keyin kredit centrlarini ochib, nima edi, zinama-zina qilib o'tkazishgan edi. Bizlar birovni nima edi, qilgan ashibkasini o'rganmasdan, yana o'zimizdan xuddi shu naqani qildik. Xatoni. Eng qiynarlisi shu narsa. Shu xatoni qildik bizlar. Tushunarlik. Umid Ilhomda, qarang, siz bilan biror kun bafur joy gaplashamiz. Mehribonlik uyda YouTube'dan savol bo'lyapti, farzand asrab olish savollar juda ko'pincha, keyin mehribonlik uy tizimi qiziqqan odam ko'p yoki mehribonlik uyining keyingi taqdiri 21-sonli mehribonlik uy misol shov-shuvli yopildi. Jumatbotga haligacha gapirmadingiz. Shu bo'yicha biz alohida intervyu qilib tashkillamoqchimiz. Rozi bo'lsangiz keyingi kunlarga. Mana shu 21-chi mehribonlik uyini, mayli, men suhbatga tayyorman, ammo 21-chi mehribonlik uyini shov-shuvli qilib yopilishi ham mana sababi, mana bugun naqasi chiqdi. Chunki men og'riqli nuqtalarni shu paytda shu vaqtda gapirganman. Mana mana shunaqa bo'lishi mumkin deb. Ammo meni hech kim eshitmadi. Mana aytgan narsamni o'zimga qarshi qilib ishlatishga harakat qilishdi. Tushunarli, Umid Ilhomda. Bo'lmasam keyingi suhbatlarimizda bu masalaga xotirjam to'xtalib o'tamiz. Fikrlaringiz va ajratgan vaqtingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat. Xabaringiz bor, prezidentning 2016-2015 qarorlari bilan mehribonlik uy tizimini tubdan takomillashtirish masalalari Milliy gvardiya zimmasiga yuklatilgan. Milliy gvardiya sohaga mas'ul bo'lgandan buyon joylarda oilaviy bolalar uyi ochildi, juda ko'plab imtiyozlar berildi farzand asrab olayotgan oilalarga. Voqea yuzasidan Milliy gvardiya markazi devon qo'mondonlikka bog'langanimizda axborot xizmatiga bog'lanishimizni aytishdi. Axborot xizmati raqamlari ochiq chiqdi. Keyinchalik Irina Vladimirovna bilan gaplashganimizda bu masala Milliy gvardiya tizimiga o'tishdan oldin sodir etilganligini aytib, hozircha Milliy gvardiya bunga daxldor emasligini qisqacha aytib o'tdi. Sababi ana shu voqea sodir bo'lgan bir paytda javobgarlarga tegishli jazolar tayinlangani ko'rsatildi. Voqealar xronologiyasi fonida O'zbekiston Respublikasi Prezident Administratsiyasi rahbari o'rinbosari Komil Alamjonov O'zbekistonda pedofillarga nisbatan kastratsiya jazosi qo'llash vaqti kelganini aytib o'tdi. Pedofillarga nisbatan kimyoviy kastratsiya jazosini qo'llash yuzasidan qonunchilikka o'zgartirish kiritish vaqti keldi, deydi Komil Alamjonov. Xitoy, Lotin Amerikasi davlatlari, Saudiya Arabistoni va Eronda birato'la o'ldirib yuborlar ekan, deydi Alamjonov. Mendagi shaxsiy bir ma'lumotlarga ko'ra, ayni damda jabrlanuvchi qizlar biri buvasining qo'lida tarbiya topmoqda, ikkinchisi umumiy tipdagi yotoqxonalarda yashamoqda. Voqeadan birinchilardan bo'lib xabardor topgan va unga tezkor chora ko'ra bilgan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga faqatgina olqishlar deb qolamiz. Oliy sud tizimiga esa fuqarolarning, jamoatchilikning, ayniqsa Instagram sahifalaridagi kommentlarni o'qib ko'rishni tavsiya qilamiz. Sababi u yerda jamoatchilikning yuqori darajadagi norozilik kayfiyati bilan yozilgan kommentlar aynan sud tizimiga bo'lgan ishonchsizlikni ko'rsatib bermoqda. Oliy sud xabariga ko'ra, mas'ullar yengil jazo bilan qutulgan degan tushunchaga kelishimiz mumkin. Xo'p, hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, videoni ko'rdingiz, xulosa o'zingizdan. Sizningcha bu kabi jinoyatlarni sodir etayotgan, ayniqsa mansabdor shaxslar qaysi turdagi jazoga loyiq deb o'ylaysiz? Fikrlaringizni kommentariyada kutib qolamiz. Sizlar bilan Sher Muhammad Dehqonov bo'ldi.